Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana o'zining siz juda ko'p vaqtlardan buyon so'rab kelgan, faqat kerakli tarixiy ma'lumotlaringiz. Siz sevgan va siz hamisha kutadigan kanal Turf olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzudan tushunganingizdek, Hamza Hakimzoda Niyoziyning qonli tarzda o'ldirilishi bilan bog'liq bo'lgan hali aytilmagan ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. Habbatu Sauda eng to'g'ri tanlov va kutilgan natija. Sizda bosh og'rig'i, bo'g'imlar og'rig'i yoki xotira pasayishi, umumiy holsizlik, orvi, bronxit, pnevmoniya bormi? Buyraklar yoki o't qobig'idagi toshlardan aziyat chekyapsizmi? Gastrit, oshqozon va 12 barmoq ichak yarasi bezovta qilyaptimi? Shu va shu kabi xastaliklardan halol va tabiiy yo'llar bilan xalos bo'lishni istaysizmi? U holda ishontirib aytamizki, Habbatu Sauda eng to'g'ri tanlov. Ekrandagi telefon raqamlarga murojaat qiling. O'zbek adabiyotining yetugi vakillaridan biri bo'lmuş Hamza Hakimzoda nomini tilga olishimiz bilan ko'pchilik Shohimardonda toshboron qilib o'ldirilgan kishini ko'z oldiga keltiradi. Biroq bu adib nima uchun mustabid tuzum asoschisi Lenin hamtovoqlari tomonidan emas, balki o'z vatandoshlari tomonidan o'ldirilgan. Xo'sh, u nima qilgan ediki o'z xalqining o'sha davrdagi shunchalik keng ko'lamli g'azabini keltirib nafratiga duchor bo'ldi? Endi hammasini bir boshdan faktlari bilan bayon qilamiz. Haytgancha, rolikda biz tomonidan aytiladigan har bir ma'lumotni ishonchli va faktlarga asoslangan manbasi bor. Ular O'zbekiston Respublikasi Fanlar Akademiyasi Tarix instituti, O'zbekistonning eng yangi tarix masalalari bo'yicha muvofiqlashtiruvchi markazi tomonidan 2019-yilda Toshkentda nashr qilingan O'zbekiston tarixi kitobining birinchi qismidan olindi. Demak, boshladik. Bu yog'iga diqqatliroq bo'ling. Hamzani hayotiga qonli nuqta Shohimardonda qo'yiladi. Ya'ni, hamma fojia aynan Shohimardondan boshlanadi. 1928-yilning 10-avgust kuni O'zbekiston SSR Markaziy ijroiya komiteti raisi, aniqrog'i O'zbekiston rahbari Yo'ldosh Oxunboboyev Hamza Hakimzodani o'zi bilan birga Shohimardonga olib keladi. Sababi Hamza Hakimzoda Shohimardonda tuzilgan bid'at va xurofotga qarshi chora-tadbirlarni amalga oshiruvchi eshak sifat bolsheviklar tomonidan tashkil qilingan komissiyaning inspektori etib tayinlangan. Hamza Shohimardondagi o'z faoliyatini aholini ziyoratgohi bo'lib, bu yerda joylashib olgan bir to'da xo'jalarning tekin daromad manbayiga aylanib qolgan. So'zlarga diqqat qiling, eski mozorni buzishdan boshlaydi. 1928-yilning 1-oktyabr kuni Hamza Shohimardonda xo'jalarni yig'ib, ziyoratgohlarning hadya va sadaqasi harom ekanligini bormay kelmay qabriston shayxlariga tushuntirib ketadi. Keyin esa u militsionerlar va yollangan ishchilar, ya'ni batraklar bilan Shohimardondagi xo'jalarni siquvga olishga kirishadi. Bu voqealardan so'ng Shohimardon ulamolari O'zbekiston SSR Markaziy ijroiya komitetiga, aniqrog'i Yo'ldosh Oxunboboyevga, undan so'ng esa OGPUning Farg'ona okrugi bo'limiga shikoyat yuborishadi. Bu shikoyatlarga Shohimardon xo'jalaridan 12 nafari imzo chekkan edi. Shundan keyin OGPUning Farg'ona okrugi Hamzani chaqirtiradi va Shohimardondagi kattalarni oyog'ini bosib qo'yganini, u yerda o'z faoliyatini ehtiyotkorlik bilan amalga oshirish kerakligini unga tushuntiradi. Yetmaganday, bu paytda bir guruh xo'jalar va shayxlar Marg'ilonda yig'ilish o'tkazib, Hamza ustidan Farg'ona prokurori nomiga ariza ham yozadilar. Bu arizada Hamzani xuda behudaga dehqonlarni yig'ib majlis o'tkazaverishi, ularni ekin-tikin ishlari bilan shug'ullanishlariga xalaqit berayotgani, na sovuq va na issiq demay batraklarni ishlatib, aziz shayxlarni so'kib, xo'jalarni behurmat qilib badnom etayotgani yozilgan bo'lib, ushbu arizaga 100 nafardan ortiq kishi imzo chekkan edi. 1928-yilning noyabr oyi oxirlarida Oltiariq rayon militsiyasi Hamza ustidan tushgan shikoyat arizalarini o'rganish maqsadida 3 kun davomida
shikoyatchilar bilan uchrashadi. Biroq militsionerlar Hamzaga qo'yilgan barcha ayblarni yolg'on bo'lib chiqqani uchun unga nisbatan ish ochishni noo'rin deb topadilar. Hamza esa bunga javoban 1928-yilning 11-dekabr kuni nayza taxallusi bilan Yangi Farg'ona gazetasida Shohimardon Poyng qarg'alari degan maqolani bosib chiqaradi. Bu maqolada Valixon Xonxo'ja o'g'li va Umarali Oxunxo'ja o'g'li boshchiligidagi 18 nafar mushtumzorlar, shuningdek, tekinxo'rlarning ishlari tilga olingan va yuqoridagi nomi nomuboraklar yozilgan zoti bebarokatlarni Shohimardondan yo'qotish Hamza tomonidan talab qilingan edi. Oradan ko'p o'tmay, aniq sanalarda 1929-yilning 8-mart kuni Hamza Hakimzoda Shohimardonda 8 nafar ayolning paranjisini yechib, bu kunni bayram qilib nishonlaydi va Qo'qonda bo'layotgan Farg'ona okrugi ijroiya qo'mitasining qurultoyida ishtirok etish uchun 1929-yilning 10-mart kuni Shohimardondan Qo'qonga jo'nab ketadi. Ma'lumotlarga ko'ra Hamza Hakimzoda Qo'qondagi qurultoy tugagandan so'ng 1929-yilning 17-mart oqshomida Shohimardonga shaxtam qadamlar bilan kirib keladi. Fojiali voqealar esa tong otgandan so'ng o'ta aniq sanalarda 1929-yilning 18-mart kuni peshinda Shohimardon ziyoratgohida yuz beradi. Hamza bu paytda Shohimardon ziyoratgohiga kelib, mozorga osib tashlangan turli buyumlarni olib tashlashni buyuradi. Keyin birinchi bo'lib Shayx Rahmonali boy Ma'murali Hamzaning oldiga kelib, uni boshiga yopishgan holda "Sen mozorni buzding, ur buni!" deb baqiradi. Shundan so'ng Aliyor Qurboshining yigitlari Yodgor Nuriddinov va Bolta Yoqubovlar Hamzaga tashlanadi. Shu paytda Xoldor Rustamov Hamzani yuziga pichoq tortib yuboradi. Abdulla Toshev, Sotiboldi Rasulov, Zarif Abdumuminov, Mahkam Shermatov va boshqalar Hamzani toshbo'ron qilishni boshlaydilar. Olomon orasida hozir bo'lganlardan Hidoyatxo'ja Dadaxo'jayev, Jalolxo'ja Kamolxo'jayev va Eshonxo'ja Saidxo'jayevlar takror va takror ur buni deb olomonni qizib turgan joniga benzin tepadi. Shu gaplardan so'ng olomon Hamza Hakimzodani tosh otib tasvirlab berib bo'lmaydigan darajaga keltiradi. Hamzani bu olomon oyog'i ostida aynan qachon o'lim topgani aniq emas, ammo shunisi aniqki, Eshonxo'ja Saidxo'jayev ur buni ur deb olomonga ilhom bag'ishlaganda Hamza hali chalajon bo'lsa ham tirik bo'lgan. Hamza voqeasi qonli va fojiali tarzda o'z poyoniga yetgandan so'ng Hamza o'limi deb nomlangan sahna ko'rinishini ijodkorlari ustidan sud boshlanib ketadi. Hamzaning qotillari ustidan sud jarayoni yozib qo'ying kerak bo'ladi. Shohimardondan 25 km uzoqlikdagi Vodil qishlog'ida 1929-yilning 2-iyunidan to 29-iyuniga qadar davom etadi. Tergov va sud jarayoni o'sha paytda respublika gazetalarida yoritib beriladi. 1929-yilning 29-iyun kuni O'zbekiston SSR Oliy sudi Hamza qotillari ustidan hukmini o'qiydi. Unga ko'ra, Hamzani narigi dunyoga qo'l siltab, yuzida tabassum bilan kuzatib qo'yishda qatnashganlardan 9 nafari o'lim jazosiga, 4 nafari 10 yildan ortiq vaqt qamoq jazosiga, 3 nafari 5 yilga qamoq jazosiga va 1 nafari 3 yilga qamoq jazosiga hukm etiladi. Bundan tashqari sud Hamza Hakimzoda Niyoziy deb nom olgan Shohimardondagi fojiali drama spektaklida urxo'ur deb turganlardan 17 nafar kishini Farg'onadan bir umrga surgun qilishga ham qaror beradi. Shu bilan o'z davrining yetuk adiblaridan biri sanalmish Hamza Hakimzoda Niyoziyning umr yo'li o'zi buzishni boshlagan Shohimardon ziyoratgohida o'z yakuniga yetadi. Mavzuga xulosa va izoh esa faqat va faqat sizdan. Umid qilamizki, mavzuni sizda bu borada boshqa savol tug'ilmaydigan darajada bayon qila oldik. Turfa olam bilan qoling, siz haqiqatdan bilmagan, biroq bilishni istagan turfa tarixiy ma'lumotlar faktlari bilan birga hal oldinda.